Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi Men seni ko'ryapman. dam olishimizdan olingan fikrlarimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Shu Qonqusdan, Farg'ona tumanidan. Ha, sanatoriyamiz yoqyapti. Juda yoqyapti-da. Lechinalarga gap yo'q. Mana asal bochkalar olib chiqdik, orqasidan vannaga tushdik. Maza qildik. Juda yaxshi. Kelinglar sizlar ham damda olinglar. Sutki bo'lyapti. Bugun nechinchi kun? Bugun 7-kun xudo xolasa. 10 kunga olganmizda. Aha. Yana 3 kun xudo xolasa nimamiz qoldi. Juda yaxshi. Aynan qaysi muolajalar yoqyapti sizga? Endi vannasi ham yoqyapti, hammasi zo'r. Massaji ham zo'r. Parafinlar, foydasi zo'r, chotki xudo xolasa hammasi zo'r. Juda yaxshi. Tavsiya qilsangizga? Hamma tavsiya qilamiz, kelishsin, damda olishsin, ko'rishsin. Ayniqsa buni asal bochkaga tushsin, maza qilishar ekan. Xodimlarimizning muomalasi qalay? Chotki xodimlar muomalasiga gap yo'q lekin. Yaxshi gapirshyapti. Muomalaga gap yo'q. Choylar damlab qo'lingizga qo'yib qo'ysa, giyohli choylarni ichib mana damda olyapmiz-da. Bunaqangi joy qayerda bor yana? Mana shu vodiyda, Farg'onamizda borda, Chimyonimizda hamma narsasi. Albatta. Tavsiya qilsangiz bo'ladi. Endi bo'yi odamga tavsiya qilamiz. Kelinglar, dam olinglar. Bizga o'xshab.